Xabaringiz bor hududlarda yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kunlik oyligi e'lon qilingan. Samarqand viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan joylarda profilaktik tadbirlar kuchaytirildi. Yong'inlar bilan bog'liq baxtsiz holatlar afsuski yoz faslida ham ko'p uchramoqda. Shu bois viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi mahallalarda uy-muy yurib yashash xonadonlarining yong'in xavfsizligi holati o'rganilmoqda. Jarayonlarda yong'in xavfsizligi bilan bog'liq kamchiliklar aniqlanib, ularni bartaraf etish choralari ko'rildi. Aholi ko'p to'planadigan joylarda ham o'rganish ishlari olib borilib, yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilish muhimligi tushuntirildi. Bu boradagi tadbirlar viloyatning barcha shahar va tumanlarida davom ettirilmoqda.